Har gal so'rashadi mendan ba'zilar, qiyomat kun qay zamon kelar? Hadislarda bordir ko'p so'zlar, undan oldin alomat bo'lar. Odamlarda qolmas oqibat, ayollarda hayo ham qolmas. Omonatga bo'lar xiyonat, yaxshilikka duo ham qaytmas. Tarozidan urishar bular, yaxshilarning ustidan kular. Benamozlar dunyoga to'lar, shirk keltirib yashaydi ular. Ota-ona qarovsiz qolar, nomard o'g'il mol dunyo yig'ar. Yori uchun sovg'alar olar, unutadi qon qardosh degar. Erkak qolib ayol ko'chada, farzandlarim boqib yuradi. Eri bo'lsa hovli dachada, o'zgasining ko'nglin oladi. Ba'zilari Allohni bilmas, sig'inishar qabr toshiga. Hatto Qur'on tilovat qilmas, cho'kib borar o'z ko'z yoshiga. Halol turib haromni yutar, shayton izin ko'z yumib bosar. Har bir kunni gunoh qilib o'tar, bir kun kelib o'zini osar. Qiyomatning alomati kun, aytay desam tugata olmayman. Ey do'stlarim, tavba qiling xo'p, qiyomatni to'xtata olmayman.